السلام عليكم لمرار يا سيتروس أموي كان ألبار أزولار و سيبوتشلر كان ألمز مخلص لارا أشادي مخلص لارا بارتشانجيزا كون خير لبوسن سيشامبا كون بارتشانجيزا كتلو بوسن بوكين كي موزومز هاردوم تشنترشكي حركة خليابمان تشنترشكي qilishga harakat qilayotganim noda turlari va obrezkada qiynalmasliklari uchun uyda hech bo'lmaganda o'zlaringizni limonariyalaringizni obrezka qilishlaringiz uchun iloji boricha noda turlariga qayta to'xtalyapman. Sababi limonni noto'g'ri obrezka qiladigan bo'lsangiz limon aytganda hosil bermasligi mumkin yoki umuman hosil bermasligi mumkin. Shu sabab qayta shu mavzuga to'xtalyapman. Qani boshladik bo'lmasa, bismillahir rohmanir rohim. Birinchi ko'rsatadigan novdamiz mana e'tibor bersangizlar mana 1ta, 2ta, 3ta, 4ta, 5ta bark 6'da 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20'da her kaysını orası 5 cm'dan bölgen takdirde 30 cm 30 cm'li yok 35 cm'li bana ucu noda yayınlayan etibor qilsangizlar bana bette bana tikenleri tuttu bana tikenleri körünü yaptı diye umid kılaman tikanlari mana mana bu yerda ham tikanlari mana tikanlari qaynab turibdi. Mana e'tibor qilsangizlar tikanlari mana bu ikkinchi kategoriyali erkagimiz mana tikan mana bu yerda tikan mana bu yerda tikan mana bu oxirida ham даже tikanlari bor mana bu novdani oxirida ham tikanlari bor mana shu yerdan boshlangan mana tikan mana shu yerda ham tikan bor. Mana shu yerdan boshlangan. Mana davom etyapti. Bu ikkinchi kategoriya erkagimiz. Hozir mana bu yerda ham bor. Va mana bu yerda ikkinchi birinchi kategoriyali erkagimiz mana bu yerda. Mana e'tibor qilsangizlar. Mana 20 santimetrlik yangi novda. Va mana bu yerda e'tibor bersangizlar mana o'rtoy suv novdasi mana o'rtoy suv novdasi o'rtoy suv novdasi bir yilda 30-35 santimetrda o'sadigan novda bo'lib mana limonimizni gullab ham qo'yibdi gullab turibdi. Mana bu yerda ham mana e'tibor qilsangizlar mana ikkinchi kategoriyali erkagimiz mana mana shu yerdan boshlangan mana boshlangan joyini ham ko'rsatib boraman mana mana shu yerdan boshlangan mana 30 sm 35 sm'ga yetyapti va mana bu yerda e'tibor qilsangizlar mana onani odamiz mana bu onani odamiz va mana bu yerda mana o'rtoy suv o'rtoy suvligini qayerdan bilamiz mana bu yerdan bitta bo'g'ini ajratdi boshidan mana bu yerda qaragan paytlaringizda bo'g'ini ajratdi va mana bu yerga kelgan paytida yana bo'g'ini ajratdi va mana bu yerga kelgan paytida yana bitta bo'g'ini ajratyapti. Demak 40-60 santimetrga 3ta bo'g'ini ajratyapti. Bu o'rtoy suvni odamiz va mana bu yerda ham mana o'rtoy suvni odamiz mana barglari kichkina kichkina. Endi maslaga ko'rsatadigan bo'lsam mana bu erkak novdani bargi bu 3tani bargni ko'rsataman o'zlaringiz o'rganib olasizlar. Maslaga 3ta o'sha ona bu novda va o'rtoy suv novdani barglarni solishtirishlaringiz uchun bargidan to'naysizlar.
Mana yerga qo'ydim. Mana yerga qo'ydim. E'tibor qilasizlar, ona nodamiz, o'rtoq suv nodamiz va erkak nodamiz. Bir-biridan farq qilyapti. E'tibor berayotgan bo'lsangizlar, bu uji pishib bo'lgan noda. Va hozir sizlarga endi pishmagan nodasini ko'rsataman. Erkak nodani qanaqa bo'ladi? Pishmagan noda mana. Mana erkakni pishmagan nodasi. Va ona nodaning pishmagan nodasi mana. E'tibor qilasizlar. Hozir o'rtoq suvni pishmaganini ko'rsataman sizlarga. Mana uchalasini qo'yib qo'ydim. Mana e'tibor qilasizlar, mana ona nodamiz kichkinagina, mana pishmagan noda. Mana o'rtoq suv unga nisbatan mana ko'ryapsizlar, katta. Va erkak noda, mana ikkalasi ikki barobar kelyapti mana. E'tibor qiling, mana kattaligi ularga nisbatan mana katta. Mana ona noda o'rtoq suv erkak. Ona noda o'rtoq suv erkak. Va ikkinchi kategoriyali erkagimiz, men sizlarga hozir ko'rsataman. Ikkinchi kategoriya erkakning barglarini bu yerda yangi rivojlangan ikkinchi kategoriya erkagimiz yo'q ekan. Xo'sh. Mana bu yerda bor ekan mana. Tikani mana, tikani. Mana tikani. Mana o'shani bargi. U birinchi kategoriya erkakdan hech qanaqasi farq qilmaydi. U faqat tikani bilan farq qiladi. Mana bu o'rtoq suv, mana o'rtoq suv. Yana takrorlayapman. Mana bu yerda ham mana o'rtoq suv noda. Mana bu nodamiz ham hosili ham bor ekan. Mana bu ham o'rtoq suv nodamiz mana. Mana bu yerdan boshlangan e'tibor qilsangizlar mana. Mana bu yerdan boshlangan o'rtoq suv nodamiz. Mana o'rtoq suv. Mana bu yerda ham o'rtoq suv nodamiz mana. Ozgina mana bu yerda esa mana e'tibor qilsangizlar ona nodamiz mana. Ona nodamiz. Endi esa obrezka qilingan limonimizga o'tamiz. Mana bu yerda mana e'tibor qilasizlar. Buni boshlangan joyiga qaranglar. Ikkinchi kategoriya erkak mana. Qarishlayman. 1 2 3 4 qarich. Demak, mana qarichimni 25 bo'ladigan bo'lsa, u 1 metrga chiqibdi. Mana ikkinchi kategoriya erkak tikanlari bilan turibdi mana. Mana tikan. Mana e'tibor qilasizlar. Tikani mana. Mana tikanlari. Qo'limga tegib turibdi mana, ko'rayotgan bo'lsangizlar. Boshidan mana, daj boshidan tikani bor. Va bizda o'rtoq suv mana. Mana shu o'rtoq suv bo'ladi mana. Barg orasi e'tibor qilinglar mana, barg orasi. Va ikkinchi kategoriya erkagimizga qarang. Barg orasini mana. Juda ham uzoq, ha? Juda ham uzoq. Va shu yerda mana gullagan ona nodamiz, e'tibor berasizlar, mana gullagan ona nodamiz mana gullabdi. Va mana bu yerda ham mana gullagan ona nodamiz, e'tibor berasizlar mana. Mana shu ona noda hisoblanadi. Ona noda mana barglari kichkinagina, mana jajjigina.
Mana bu ham 10 xona odamiz, faqat xudojnik rosa talabdi buni. Mana vargini olib tashlaymiz, zararlangan chunki bu. Mana shuni olib tashlaymiz. Mana olib tashladik, chiroyli bo'ldi. Mana bu yerda esa o'rtoy suv, tarbiyalangan o'rtoy suv mana. Mana bu yerdan boshlanadi. Mana bu yerda bo'g'ini ajratmaydi. Prosta bu yoqdan qirqilgan uchun mana bu yoqda o'z aslida bu erkak bo'lgan. Onaga aylantirdik. Xo'sh. Mana bu yerda ham esa mana ona novda, ona novda mana. Mana bu yerda ham esa ona novda. Mana bu yerda o'zidan ikkita erkak chiqargan. Ikkitasini olib tashlaymiz. Bizga chunki ona kerak, mana ona qoldi. Shu o'rinda yosh ko'chatga ham ko'rsatib o'tib ketaman. Mana e'tibor bersangizlar, mana bu erkak. Mana. Uzoqdan ko'rsataman. Erkak stvoli mana shu yerdan boshlangan. Bizga bu kerak, chunki limonimizni o'stirib olishimiz kerak. Mana e'tibor berasizlar, bizda 3ta stvol. Mana 1, 2, 3. Bundan esa biz 1, 2, 3, 4, 5, 6 ta qilib oldik. 3 tani yana 3 taga ko'paytirdik. Endi keyin esa 6 tani 9 ta qilamiz. 9 tani 12 ta qilamiz. 12 tani 12 tani 15 ta qilamiz. Etap-etap ko'tarilgan sari globus shakliga kengaytirib boraveramiz. Yuqoridan kichraygan, yuqoriga kengayib boraveradi mana shunday. Keyin esa 1.5 1.20 1.50 desa, uni qayirib olamiz. Bunaqasiga qayirib olamiz. Bizda mana ona novdamiz. Mana ona novda, mana shu. Mana shundan shu yil hosilga kiradi. Va mana bu yerda ham ona novdamiz. Ona novdamiz. Va mana bu yerda esa mana o'rtoy suv novdamiz. Mana bu yerda suv olamiz. Mana bu ham erkak novda. Bu ham действительно erkak novda. Mana bu yerda o'rtoy suv mana. O'rtoy suvni qayerdan ajratamiz degan paytlarda mana har 15 santimetrdan mana bo'g'ini ajratadi. Va novda dum-dumaloq bo'ladi. Hozir bittasini man sizlarga uzib ko'rsataman. Yangi novdan sizlarga uzib ko'rsataman. Qanaqa bo'lishini. Mana e'tibor berasizlar. Mana biqinidan qaragan paytda, yonasi yonidan qaragan paytida mana ploski, ya'ni pachoq, mana pachoq. Kirali mana bu yerda ham bor ekan mana kirali mana o'rtoy suvimiz esa man sizlarga o'rtoy suvni ko'rsataman mana bizda o'rtoy suv mana dum-dumaloq bo'ladi mana bu yerda ham bor ekan mana dum-dumaloq. Ona novdamiz esa o'zi kichkinagina, mana o'zi kichkinagina. Mana bitta novdada 3 ta ona turibdi. Mana kichkinagina, barglari jitta-jitta maydagina. Mana. Mana shu yerda mana o'rtoy suv bilan ona novda yonma-yon. Va mana bu yerda mana erkak novda mana. Bargi kaftimcha bor mana. Saqo ochmasa kaftimcha bo'lur. Mana bitta ham mana. Erkak. Erkakdan biz tarbiyalashimiz kerak u. Mana bunga o'xshagan barg sarg'ayib tushadigan bo'lsa xavotir olmaymiz. Bu limon 3 yilda barg tashlaydi. Mana bu yerda ham mana. Mana ona novdadan
ona odan har doim gullaydi va o'rtoq suvdan gullaydi. Hech qachon erkakdan kamdan-kam hollarda gullashi mumkin. Mana bu yerda ham ikkinchi kategoriya erkak. Mana. İmkon qadar ikkinchi kategoriya erkak olib tashaymiz. Chunki yil bo'yi bizga u zarar beradi, sababi tikanlari bilan hosilini teraman degan payt hosiliga zarar beradi va hosili chirib qolish ehtimoli juda ham katta. 100% desak ham bo'ladi. Menimcha tunarli qildim. Videoda xato kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. İşlerinizde omad, dehqonchiligingizga baraka tilab. Limonariya Citrus ommaviy kanali xizmatingizda. Salomat bo'linglar. Fikr va mulohazalaringizni kommentariyada kutamiz. Va kanalimiz rivoji uchun, kengayishi uchun podpisatsiya bo'lib qo'yamiz. Salomat bo'lasiz.